qumdagi xotin roman kobo abe jazo tahdidi bo'lmasa qochish quvonch baxsh etmaydi birinchi qism birinchi avgust kunlaridan birida bir odam yo'qolib qoldi u ta'tilidan foydalanib poyezdda orasi yarim kunchalik keladigan sohilga borib kelmoqchi edi o'shandan beri dom daraksiz ketdi na politsiyaning qidirishlari na gazetadagi e'lonlar biror natija berdi odamlarning yo'qolib turishi umuman aytganda uncha kam uchraydigan hodisa emas statistik ma'lumotga ko'ra daraksiz ketgan odamlar haqida har yili bir necha yuzlab axborotlar e'lon qilinadi shunisi ta'jublanarliki, topilganlar juda ozchilikni tashkil etadi suiqasd va baxtsiz hodisalardan dalillar qoladi o'g'irlab ketishlar yuz bergan taqdirda har doim ularning sabablarini aniqlash mumkin ammo yo'qolishning boshqacha biror sababi bo'lmasa yo'qolgan odamning izini topib olish juda qiyin bo'ladi rost yo'qolish qochish deb atalsa bulardan ko'plari darhol xuddi shu oddiy qochish deb atab qo'ya qolinadi shekilli mazkur hodisada ham qanday bo'lmasin bir iz yo'qligi hech g'ayritabiiy ko'rinmas edi uning qayoqqa jo'nab ketganligi taxminan ma'lum ammo o'sha yoqdan o'ligi topilganligi haqida xabar kelmagan edi ish ham qanday bo'lmasin yashirin sirlarga daxldor emas ediki uni shu tufayli o'g'irlab ketishgan deyilsa barcha xatti harakatlarida xulq atvorida qochish niyatida ekanligidan asar ham yo'q edi avval boshda tabiiy hamma bu ishga xotin kishi aralashgan bo'lsa kerak deb taxmin qildi ammo politsiya amaldorlari bilan hamkasabalari yo'qolgan odamning xotinidan u o'z kolleksiyasi uchun hasharot yiqqani ketganini bilishgach hafsalalari pir bo'ldi darhaqiqat xotin kishi bilan qochib ketayotganini yashirish uchungina sianli kaliy solingan banka hasharot ushlaydigan matrabcha ko'tarib yurish bu o'ta ketgan anoyilik bo'lardi eng muhimi stansiya xizmatchisi o'sha kuni s stansiyasida poyezddan kiyimi alpinistlarnikiga o'xshagan yelkasiga rassomlar ishlatadigan taxta quti va suvdon osib olgan bir erkak tushganini u odamning yolg'iz ekanligini xotirlashgan edi shunday qilib u taxmin ham bekor bo'ldi odamovligi tufayli o'zini o'zi o'ldirgan degan taxmin ham yuzaga keldi bu fikrni ruhiy tahlilga juda ishqboz bir hamkasabasi aytdi uning fikricha kap katta odamning hasharotlardan kolleksiya tuzishdek bema'ni ish bilan shug'ullanishining o'ziyoq o'sha odamning ruhan nuqsoni borligini tasdiqlar emish hatto yosh bolaning ham hasharotlardan kolleksiya tuzishga mukkasdan ketishi ko'p hollarda uning edip dardiga mubtalo ekanligini ko'rsatarmish murodi hosil bo'lmaganligidan xumordan chiqish uchun u baribir hech qochib keta olmaydigan jonsiz hasharotga huzur bilan to'g'nag'ich qadar ekan modomiki shu mashg'ulotini ulg'ayganda ham tashlamabdimi bu uning dardi yana ham og'irlashganidan muqarrar darak bergani emish axir etnomologlar juda ko'p hollarda nokastalik dardiga giriftor ming'aymas bo'ladilar arzir arzimas narsalarni o'g'irlayveradilar pederastiya bilan pederastiya bachchavozlik pederastiya bilan shug'ullanadilar binobarin odamovlik tufayli o'z öz o'zini o'ldirib qo'yish hech gap emas qolaversa kolleksionerlar orasida shundaylari ham bo'ladiki kolleksiya tuzishdan ham ko'ra ko'proq bankalardagi tsianli kaliyga ishqiboz bo'ladilar o'zlarining bu mashg'ulotlardan sira ham voz kecha olmaydilar. nihoyat <muchayat>, bu ishtiyoq haqida biror marta biror kishiga ochiq gapirmagani bu ishqibozligining nomunosib bir ishligini o'zi ham payqaganini isbotlamaydimi ammo o'lik topilmaganligi tufayli jo'yali ko'ringan bu taxminlarning hammasi chippakka chiqdi asl sababini baribir hech kim bilolmadi oradan yetti yil o'tdi fuqarolik kodeksining o'ttizinchi moddasiga binoan uni o'lganga chiqarishdi avgust kunlaridan birida tushdan so'ng s stansiyasining platformasida kulrang piki panama kiygan odam paydo bo'ldi u yelkasiga kattakon taxta quti bilan suvdon osgan xuddi toqqa chiqib ketayotgandek shimining pochasini paypog'iga tikib olgan biroq tevarak atrofda birorta ham tog' yo'q edi eshik oldida bilet tekshirayotgan stansiya xizmatchisi uning orqasidan shubha bilan qarab qoldi haligi odam to'ppa to'g'ri borib stansiya yaqinida turgan avtobusga chiqdi da, orqadagi joyga o'tirdi avtobus toqqa qarama qarshi tomonga qarab yo'l oldi haligi odam eng oxirgi manzilgacha bordi avtobusdan tusharkan bu atrofdagi joylar past balandliklardan iborat ekanligini ko'rdi pastliklar tutash ensiz ensiz sholi poyalar bilan qoplangan ularning oralarida qad ko'tarib turgan kichik kichik xurmozorlar esa xuddi orolchalarga o'xshar edi yo'lovchi qishloqdan o'tib sohil tomonga yo'l oldi tuproqning tobora tusi oqarib qurib bormoqda edi tez orada uylar ham orqada qoldi u yer bu yerdagina bir necha qarag'ay qaqqayib turardi zarang yer asta sekin tovonga botadigan mayda qumga aylandi u yer bu yerda qovucjiragan giyohlar orolchadek qorayib turar xuddi bu yerga yanglishib kelib qolgandek mo'jazgina majmag'il baqlajon paykalchalari ko'rinib qolar edi ammo tevarak atrofda qilt etgan jiyon asari yo'q old tomonda dengiz bo'lsa kerakki u o'sha tarafga qarab ketmoqda edi nihoyat yo'lovchi to'xtadi atrofga alanglab kurtkasining yengi bilan yuzidagi terni artdi qutini bamaylixotir ochib bir dasta cho'p oldi ularni birlashtirgan edi hasharot tutadigan matrabcha hosil bo'ldi yo'lida uchragan siyrak giyohlarni chetga surgancha yana oldinga qarab keta boshladi qumdan dengiz hidi anqirdi vaqt o'tib borar dengiz esa hamon ko'rinmas edi bu past baland joy ehtimol oldinda nimalar borligini ko'rishga yo'l qo'ymasdi yu ammo manzara bir xil edi to'satdan uning ko'z o'ngida qishloq namoyon bo'ldi bu odatdagidek qashshoq bir qishloq edi o't o'chirish havozasining atrofini chog'roq chog'roq toshlar bilan bostirilgan to'sinli tomlar qurshagan edi bir necha uyning tomi qora cherepitsa bilan ba'zilari esa hatto qizil rangga bo'yalgan tunka bilan yopilgan edi qishloqning nariyog'i dengiz va qumtepaliklar ammo nima uchundir qishloq juda ham yoyilib ketgan uning atrofida bir qancha hosildor ekin maydonlar qolgani oqish qumloq yer kichik kichik yer yong'oq va kartoshka paykalari ko'rinib turar dengiz hidi qoramol shiptir bilan omuxta bo'lib ketgan edi qum va tuproq bilan sementlangandek zarang yo'lning chetida chaqilgan oppoq chig'anoqlar tog' tog' bo'lib uyilib yotardi bu odam yo'ldan o'tib borar ekan, artel boshqarmasi oldidagi ochiq yalanglikda o'ynayotgan bolalar ham to'r yamayotgan chollar ham qishloqdagi birdan bir rezavor do'konining oldida o'ymalanishayotgan sochi to'zg'igan xotin xalajlar ham bir lahzagina jim bo'lib uning orqasidan taajjub bilan kuzatib qolar edi ammo yo'lovchi ularga sira ham e'tibor bermasdi uni qum tepalar bilan hasharotlargina qiziqtirardi ammo qishloqning miqyosigina g'alati emas ekan yo'l birdan yuqoriga qarab ko'tarildi bu ham mutlaqo kutilmagan narsa edi basharti u dengizga olib borsa tabiiyki pastga qarab ketishi kerak balki xaritadan qarayotganida yanglishgandir u qarshisidan chiqib qolgan qizdan surishtirib bilmoqchi bo'ldi ammo qiz yer suzgancha uning savolini eshitmagandek indamay o'tib ketdi mayli yo'lda davom etadi har qalay qumning tusi ham baliq tutadigan to'rlar ham tog' tog' bo'lib uyulib yotgan chig'anoqlar ham hammasi dengizning yaqinligidan dalolat berib turibdi xullas tashvishlanishga hojat yo'q yo'l tobora tikkalashib borar tevarak atrofda qumdan boshqa hech narsa yo'q edi shunisi g'alatiki uylar turgan joy sira ham ko'tarilmagan edi yo'lning o'zigina yuqorilab borar qishloq esa hamon pastlikda qolib ketmoqda edi yo'q yo'lgina emas u bilan birga uy oralig'idagi yerlar ham ko'tarilib borardi shuning uchun butun qishloq yuqorilab ketayotgandek uylargina bir satihda tekislikda qolayotgandek edi bu taassurot qum tepaning cho'qqisiga chiqqan sari kuchaya bordi ha hademay nazarida binolar qum o'rtasida qazilgan kattakon chuqurlikda turgandek bo'lib ko'rindi nihoyat u ketayotgan yo'l bilan uylarning o'rtalaridagi oraliqlar tomlardan ham yuqorilashib ketdi uylar esa tobora qumga cho'kib borar edi qiyalik birdan anchagina tikka bo'lib qoldi endi u bilan tomlarning oralig'i yigirma metrchadan kam emasdi u yerda qanday hayot bo'lishi mumkin deb o'yladi yo'lovchi chuqurlikka seskanib qararkan birdan quturgan shamol epkini yo'lovchini entiktirib yubordi u chuqur labidan shosha pisha nariga ketdi tuyqusdan juda pastlikda ko'prayotgan sohil qumini yalayotgan botana dengizni ko'rib qoldi yo'lovchi qum tepa cho'qqisida xuddi ko'zlab kelgan manzilida turardi qum tepaning kuchli shamol esadigan dengizga qaragan tomoni odatdagidek tik va yaydoq edi ammo qiyaroq joylarda naycha bargli giyohlar to'p to'p bo'lib nish urib chiqqan edi u orqasiga qarab qum tepa cho'qqisiga yaqinlashgan sari chuqurlashib borayotgan bahaybat o'ralar xuddi o'rtasidan kesilgan bolari uyasini eslatib qishloq markaziga bir necha zina tarzida tushib borganini ko'rdi qishloq xuddi qum tepaga o'rmalab chiqib kelayotgandek edi balki qum tepa qishloqqa o'rmalab chiqib kelayotgandir har qalay bu odam qishloqni ko'rib tajang bo'lib borar g'ijinar edi xo'sh xullas ko'zlagan qum tepasiga yetib keldi ishi joyida u suvdonidan qultumlab suv ichib chuqur nafas oldi juda sof tuyulgan havo tomog'ini xuddi jilvir qog'ozdek qirib o'tdi yo'lovchi o'z kolleksiyasini qumda yashaydigan hasharotlar bilan boyitmoqchi edi qumlikdagi hasharotlar mayda rangi xira bo'ladi ammo kolleksiya tuzish dardiga duchor bo'lgan odamni qanotlari rang yorang kapalaklar yoki ninachilar qiziqtirmaydi bunday odamlar o'z kolleksiyalarini allaqanday ekzotik namunalar bilan bezashga intilmaydilar ular tartiblashtirishga ham uncha qunt qilmaydilar xitoy meditsinasida qo'llaniladigan dorivorlarni tayyorlash uchun kerak bo'ladigan xomashyolarni qidirish bilan ham shug'ullanmaydilar etnomologlarning yangi turlarni topishdek o'zlariga xos soddagina va oddiy ermaklari bor bunga muvaffaq bo'lsang etnomologiya atlasida yangi topilgan hasharotning uzundan uzoq lotincha ilmiy nomi bilan bir qatorda sening noming ham paydo bo'ladi noming unda abadul abad qolsa ham ajab emas modomiki sening noming hattoki hasharotning nomi bilan bog'liq bo'lgan holda ham odamlarning xotirasida uzoq vaqtlar saqlanib qolarkan demak harakatlaring behuda ketmabdi odatda ko'z bilan ilg'ab bo'lmaydigan juda ko'p turli tuman hasharotlar yangidan yangi kashfiyotlar ochish imkonini beradi mana u ham qo'sh qanotlilarga hatto odamlar juda yomon ko'radigan oddiy xonaki pashshalarga ko'p vaqtini berdi pashshalarning turlari hayron qolarli darajada son sanoqsiz barcha etnomologlarning fikrlari asosan bir yo'nalishda bo'lganligi uchun ular jumladan yaponiyada topilgan kamdan kam uchraydigan sakkizinchi mutant deb ataluvchi pashsha bilan birgalikda bu turlarning ko'pchiligini o'rganishni deyarli tugallaganlar chamasi odamlarning hayoti pashshalarning hayoti bilan g'oyatda chambarchas bog'lanib ketganligi uchun shunday bo'lsa kerak eng yaxshisi avval diqqatni mana shu muhitga qaratish balki turlarining ko'pligi pashshalarning o'zlarini sharoitga moslashtira bilishdek zo'r salohiyatlari tufaylidir bu kashfiyotdan sevinib ketib bir sakrab qo'ydi fikri uncha chakki emas pashshalarning bu qadar zo'r ko'nika olish salohiyati boshqa hasharotlar yashay olmaydigan eng noqulay sharoitlarda ham osonlikcha ko'nikib ketaverish sabablarini ochib beradi mana cho'nonchi ular hatto umuman tirik jon chidolmaydigan sahrodagi hayotga ham moslashib olishgan bu kashfiyotdan so'ng u qumliklarga ayniqsa qiziqa boshladi tez orada ishning samarasi ham ko'rina qoldi bir kuni u uyi yaqinidagi suvi qurigan ariq o'zanida qattiq qanotlilar toifasiga mansub bo'lgan ispan pashshasini eslatuvchi jajjigina sarg'ish hasharotni ko'rib qoldi ma'lumki ispan pashshalarining rangi har xil va turli katta kichikliklarda bo'ladi ammo oldingi oyoqlari bir birlarinikidan g'oyatda katta farq qiladi ularni guruhlarga bo'lishda shu narsa muhim ahamiyatga ega chunki oldingi oyoqlarning shakllaridagi tafovut turlar orasidagi tafovutni bildiradi u ko'rib qolgan hasharot oldingi oyoqlarning ikkinchi bo'g'imi darhaqiqat diqqatga sazovor xususiyatlarga ega edi ispan pashshasi toifasidan bo'lgan hasharotlarning oldingi oyoqlari odatda ingichka qora va g'oyatda harakatchan bo'ladi bu pashshaning oldingi oyoqlari esa yumaloq yo'g'on tusi esa to'q sariq edi ehtimolki ularga kukun yopishgandir balki hasharatning hattoki kukun yig'ish uchun maxsus moslamasi ham bordir bordiyu ko'zdan kechirayotganida yanglishmagan bo'lsa muhim kashfiyot ochsa ham ajab emas ammo afsuski o'sha hasharatni tutib ola olmadi. u g'oyatda -ha hayajonlangan pashsha ham g'oyatda g'alati bir tarzda uchar edi pashsha uchib ketdi keyin qani ushlab olchi demasdangina qaytib keldida uning yaqinlashishini kutdi ammo u yaqinlashishi bilan pashsha yana uchib ketib keyin qaytib keldida tag'in kuta boshladi pashsha uni kalaka qilayotgandek o't o'lanlar orasiga kirib g'oyib bo'ldi shu tariqa u o'sha oldingi oyoqlari sarg'ish ispan pashasining asiri bo'lib qoldi qumloqqa nazari tusharkan tusmoli to'g'ri ekanligiga yana ham chuqurroq qanoat hosil qildi axir ispan pashshasi sahrogagina xos khas bo'lgan hasharotku bir nazariyaga ko'ra u pashalarning odatdan tashqari bir tarzda uchishi mayda mahluqlarning inlaridan avrab chiqishlari uchun qo'llaydigan hiylasi emish shu tariqa pashsha ergashtirib ketgan sichqonlar kalta kesaklar inlaridan yiroqlashib sahroga borib qolib ochlik va toliqishdan xalok bo'lar emish pashshalarning muddaosi shu bo'lib xalok bo'lgan mahluqlarni yer emish bu pashshalarning yaponcha xat tashuvchi degan latif nomi bo'lib zotan birinchi qarashda ular nozik ko'rinsalar-da, aslida tishlari o'tkir o'zlari shu qadar qonxo'r bo'ladilarki hatto bir birlarini yeb qo'yadilar bu nazariyaning to'g'ri yoki to'g'ri emasligidan qat'iy nazar u shubhasiz ispan pashshasining sirli uchishiga mahliyo bo'lib qolgan edi tabiiy ispan pashshasining yashashi uchun sharoit yaratib beradigan qumga ham qiziqishi ortib qoldi u qum haqidagi kitoblarni o'qishga kirishdi o'qigan sayin bu narsaning qiziq bir hodisa ekanligiga tobora ko'proq qanoat hosil qila boshladi cho'nonchi agar ensiklopediyadagi qumga bag'ishlangan maqolaga murojaat qilinsa quyidagilarni o'qish mumkin qum yemirilgan tog' jinslarining yig'indisidir ba'zan tarkibida magnitli temir kasiterit ba'zan oltin ham uchraydi diametri ikkidan o'n olti butun o'ndan bir millimetrgacha mm bo'ladi qanday aniq ta'bir qisqasini aytganda qum yemirilgan tog' jinsidan hosil bo'lib mayda tosh bilan tuproq o'rtasidagi bir narsadir ammo qumni o'rtadagi bir narsa deyish to'la to'kis ta'birlab berildi degan gap emas nima uchun birlashishlari natijasida yer tarkib topadigan uch element tosh qum va tuproqdan uch elementdan faqat qumgina alohida ayrilgan holatda bo'lib sahrolar va qumliklar hosil qila oladi agar u shunchaki birlikdagi narsaning o'zi bo'lsa yaydoq qoyalar bilan tuproqli yerlar o'rtasida bo'ladigan yemirishlar tufayli ularning bir birlariga ko'milishlari natijasida paydo bo'ladigan son sanoqsiz o'rtacha mahsulotlarni uchratish mumkin bo'lar edi holbuki aslida aniq 3 turga ega bo'lgan jinslargina mavjuddir tosh qum tuproq shunisi ham taajjublanarliki qum zarralarining ko'lami doimo qariyb bir xil xoh bu enosimo orolining sohilidagi qum bo'lsin xoh gobi sahrosidagi qum bo'lsin u o'rta hisob bilan 18.1 mm ga teng bo'ladi qum zarralari gaus jadvaldagi belgilarga yaqin doiralar bo'ylab tarqaladi bir tadqiqotda tuproqning yemirilishi jo'n tarzda ta'birlab berilgan edi yengil elementlar uzoq masofalarga qarab ketar ekan ammo unda sakkiz butun o'ndan mm millimetrga teng qum zarralari hajmining xususiyatlari mutlaqo ta'birlab berilmagan edi geologiya haqidagi boshqa bir asarda mutlaqo aksincha ta'birlangan edi suv oqimlari ham havo oqimlari ham girdibot hosil qiladilar girdibot to'lqinining eng qisqa uzunligi sahrodagi qumning diametriga teng keladi shu xususiyat tufayli yerdan qumgina oqim yo'nalishida ajralib chiqadi agar yerdagi ayrim tarkibiy qismlar bir birlari bilan zaif chipslashgan bo'lsa tosh bilan tuproqni olib ketishga qodir bo'lmagan zaif yel ham qumni havoga ko'tarishi mumkin so'ngra qum yelning yo'nalishiga qarab yerga ko'madi qumning xususiyatlarini chamasi aerodinamika fani nuqtai nazaridan qarash kerak yuqorida keltirilgan ta'birni davom ettiramiz ya'ni yemirilgan tog' jinslarining zarralari shunday bir ko'lamdaki bu ularni g'oyat harakatchan qilib qo'yadi modomiki yer yuzida shamol bilan suv oqimlari hamisha mavjud ekan qumning hosil bo'lishi muqarrardir toki shamollar esishda daryolar oqishda dengizlar to'lqinlanishda davom etar ekan yerdan yangidan yangi qum uyumlari ajralib chiqib xuddi jonli maxluqlardek turli tomonga yoyilishda davom etadi qum tinim bilmaydi sezdirmasdan ammo qat'iyat bilan yerni zabt etadi va yemiradi bu abadiy harakatdagi qum manzarasi uni mislsiz hayajonlantirar va tinchlik bermas edi odatiy tasavvurdagi qumning unumsizligi uning quruqligidan emas hech qanday jon egasi bardosh berolmaydigan tinimsiz harakatda ekanligi tufaylidir bu kun sayin bir biriga yopishib oladigan odamlarning xazin hayotiga juda o'xshaydi ha qum hayot uchun uncha qulay emas ammo turg'unlik yashash uchun mutlaqo bir zarur narsami axir bu rasvo raqobatlarning hammasi turg'unlikni qaror toptirishga intilish tufayli yuzaga kelmaydimi agar turg'unlikdan voz kechib o'zingni ham harakatning hukmiga topshirsang raqobat ham barham yeydi axir aslida sahroda ham gullar o'sib hasharotlar bilan maxluqlar yashaydiku bular hammasi o'zlarining moslasha olish salohiyatlari tufayli raqobat doirasidan chiqib keta olgan tirik jon egalaridir Ba bamisoli buning ispan pashshalariga o'xshab u qum harakatini tasavvur qilar ekan ko'ziga alla nima balo narsalar ko'rinib o'zini shu cheksiz hududsiz oqimda ko'rdi yo'lovchi boshini quyi solgancha qishloqni xuddi istehkom devoriga o'xshab o'rab turgan yarim oydek qum tepa sirtidan oldinga qarab keta boshladi u yiroqda nimalar bo'layotganiga deyarli e'tibor bermasdi etnomolog uchun o'z oyog'i tagidagi uch metrcha masofa doirasidagina diqqat e'tiborini qaratish muhim eng asosiy qoidalardan biri esa quyoshga orqa o'girmaslik agar quyoshga orqa o'girsang soyang bilan hasharotni cho'chitib qo'yishing mumkin shuning uchun ham hasharot olovchilarning peshinalari bilan burunlari oftobdan qop qora bo'lib ketadi yo'lovchi hech oshiqmasdan asta sekin olg'a qarab bormoqda har bir qadam tashlaganida botinkalariga qum sachrardi tevarak atrofda yakkam dukkam birozgina nam bo'lsa gullashga tayyor giyohlardan boshqa hech vaqo yo'q edi bordiyu bu yerda biror uchadigan hasharot paydo bo'lsa u ham odamning ter hidiga kelgan tusi xuddi toshbaqa kosasining rangiga o'xshash pashshalar bo'lardi ammo ko'pincha xuddi shunday joylarda orzu amalga oshadi lekin shunisi ham borki ispan pashshalari to'p to'p bo'lib yashamaydi shunday hollar ham bo'ladiki bitta pashshaning o'zi bir necha kilometr joyni egallaydi nachora qidirishni qat'iyat bilan davom ettirish kerak birdan u to'xtadi o'tlar orasida nimadir qimirlab qoldi o'rgimchak ekan unga buning keragi yo'q sigareta chekish uchun o'tirdi dengizdan xamon shamol esar oppoq asov to'lqinlar qum tepa etagiga yopishardi qumtepaning g'arbiy uchi pastlab borib yo'qoladigan tomonda dengiz ustida chog'roqqina qoya qad ko'targan edi uning ustida quyosh nuri xuddi dasta dasta o'tkir ignalarga o'xshab ketardi gugurti hech chaqilmasdi o'ntacha gugurt chaqdi birortasi ham yonmadi tashlagan gugurt cho'plari yonidan soniya milining tezligida qumlar shuvullab oqardi u kichkina qum to'lqinini ko'rib qoldi to'lqin to'pig'iga yetib kelishi bilan o'rnidan turdi shimining pochasidan qum to'kildi tupurgan edi og'zini xuddi birov qirg'ich bilan qirgandek bo'ldi biroq bu bo yerda hasharotlar juda ozga o'xshaydi ku balki qumning harakati tezligidandir yo'q hali umidsizlikka tushishga erta axir nazariyaga amal qilinsa bu yerda hasharotlar bo'lmasligi mumkin emas qum tepa sirti anchagina tekis bo'lib qoldi ba'zi joylarda u dengizdan ancha ichkariga chekingan edi qarshimda meni o'lja kutmoqda degan ishtiyoq bilan u qiya yon bag'ridan pastga tusha boshladi ba'zi joylarda qumni to'sish uchun o'rnatilgan g'arov to'siqlarning qoldiqlari qaqayib turar va undan biroz quyiroqda do'nglik ko'zga tashlanardi odam shamol xuddi mashina bilan yasagandek puxta naqsh qilingan jimjimador qumdan yurib ilgarilab ketdi birdan ko'z o'ngidagi hamma narsa g'oyib bo'ldi u o'zini chuqur o'ra labida ko'rdi chuqur qing'ir qiyshiq cho'zinchoq shaklda bo'lib eni yigirma metrdan ortiqroq kelardi uning qarshi tomondagi devori anchagina qiya ko'rinar yo'lovchi turgan tomondagisi esa deyarli tik kesib tushgan edi chuqurning xuddi chinni kosa chetidek silliq va sirg'anchiq do'ppaygan labida oyoq sirg'anardi u uchurimning labiga bir oyog'ini tirab ehtiyotlik bilan pastga qaradi shundagina garchan atrof hali yop yorug' da kech kirib kelayotganligini payqadi chuqurning qa'rida huvillab bir kulba turardi tomning bir cheti chuqurning qiya qum devoriga ke kelib yopishgan xuddi ustrisaning chig'anog'iga o'xshaydi deb o'yladi u nima bo'lganda ham qumga qarshi turolmaysan endi fotoapparatini ishga solayotgan ham ediki oyog'i ostidagi qum shuvillagancha pastga qarab jila boshladi u jon holatda oyog'ini tortib oldi ammo qum yana anchagacha shuvillab oqib turdi qumning muvozanati qanday beqaror hayajondan nafasi tiqilgancha u jiqqa qo'l kaftini shimiga artdi orqasida kimdir yo'taldi qarasa bir chol paydo bo'lib qolibdi vajohatiga qaraganda qishloqdan kelgan baliqchiga o'xshaydi avval fotoapparatga keyin esa chuqurga qarab pishiq mag'iz yuzini tirishtirgancha iljaydi qon quyilgan ko'zlarining jiyagini shapoq bosgan edi ha taftishmi ovozini yel uchirib ketdi ovozi xuddi ko'chirma priyomnikdan chiqayotgan shirasiz g'o'ng'illab eshitilar edi ammo so'zlari dona dona tushunib olish qiyin emas edi taftish yo'lovchi shosha pisha obyektivni kafti bilan to'sib cholning diqqatini tortish uchun ikkinchi qo'li bilan matrabchani tuzata boshladi nima demoqchi edingiz men tushuna olmadim men sizga aytsam hasharotlardan kolleksiya tuzaman hunarim xuddi shunday qumliklarda yashaydigan hasharotlardan kolleksiya tuzish nima nima chol hech narsa tushunmagandek edi hasharotlardan kolleksiya tuzaman deb takrorladi odam baland ovoz bilan hasharotlardan tushundingizmi hasharotlardan men ularni tutaman hasharotlarnimi chol sira ham ishongisi kelmay yuzini o'girdida tupurdi yoki to'g'rirog'i labida so'lagi osilib qoldi shamolda so'lak xuddi uzun ipdek cho'zilib ketdi nega bunchalik bezovta bo'layotgan ekan bu rayonda birorta tekshirish o'tkazilyaptimi ha yo'q agar siz tekshiruvchilardan bo'lmasangiz ko'nglingizga kelgan ishni qilavering menga bari bir yo'q yo'q men inspeksiyadan emasman chol hatto bosh ham qimirlatmay unga orqasini o'girdida pohol kovushining tumshug'i bilan qumni surgancha asta sekin tepalikdan keta boshladi ellik metrcha nariroqda ehtimolki cholni kutib turgan bo'lsa kerak bir xil kiyingan uchta erkak qimir etmay cho'nqayib o'tirardi ular qachon paydo bo'lishdi ekan ulardan birida durbin bor shekilli uni yakkash tizzasida o'ynab o'tiribdi chol ularning oldiga yetib bordi to'rtovlari bir birlarining oyoqlari ostidagi qumni shaxt bilan surgancha nima haqdadir maslahatlasha boshlashdi oralarida qizg'in bahs ketayotgandek edi yo'lovchi pashshasini qidirishni davom ettirmoqchi bo'lib turgan edi hamki yana xaloslagancha chol yetib keldi shoshmang siz rostdan ham prefekturadan emasmisiz e siz yanglishyapsiz bas yetar deb o'yladi u va xira cholga tashrif qog'ozini ko'rsatdi chol lablarini pichirlatgancha qog'ozni uzoq o'qidi e siz maktabda muallim ekansiz bilasizmi mening prefekturaga hech qanday aloqam yo'q ha siz muallim ekansiz nihoyat payqadi shekilli chol ko'zlarini suzib qog'ozni ushlagancha hamrohlarining oldiga qaytib bordi tashrif qog'ozidan ular qanoat hosil qilishdi shekilli o'rinlaridan turib ketishdi chol yana qaytib keldi xo'sh endi nima qilmoqchisiz hasharotlarni qidiraman axir oxirgi avtobusga kechikdingizku tunab qolsam birorta joy topilmasmikin tunashgami bu qishloqdami chol nechukdir seskanib ketdi xo'p agar bu yerda topilmasa qo'shni qishloqqa bora qolarman borasizmi men umuman biror yoqqa oshiqayotganim yo'q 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 ovora bo'lib nima qilasiz chol birdan sertavozey bo'lib so'zomonlik bilan davom etdi o'zingiz ko'rib turibsiz qashshoq bir qishloq birorta ham tuzukkina boshpana yo'q ammo qarshi bo'lmasangiz men ko'maklashardim bir og'iz aytib qo'yishim mumkin uning niyati buzuqqa o'xshamaydi ular bir narsadan xavotir olayotgan bo'lsalar kerak ehtimol prefektura boshlig'ini kutishayotgandir u kelib taftish o'tkazsa kerak endi ko'ngillari joyiga tushdi shekilli oddiy baliqchilardek muomala qila boshlashdi g'oyatda minnatdor bo'lardim sizni quruq qo'ymayman albatta men umuman mana shunaqa dehqoncha uylarda qo'nishni yaxshi ko'raman quyosh botib shamol biroz susaydi yo'lovchi tepalikda shamol qumga naqsh etgan jimjimalarni ko'z ilg'ash mumkin bo'lgan paytgacha aylanib yurdi O'lchalar umuman uncha ko'p emas chirildoq bilan to'g'ri qanotlilar toifasidan bo'lgan oqburut ok tezgizak buloqchilar va yana bir hasharot nomini aniq bilmas edi ammo bu ham buloqchilarning bir turi bo'lishi kerak o'zi qidirib chiqqan qattiq qanotlilardan faqat uzun tumshuqli va uzun oyoq iskab toparlar safaridan ko'zlagan birdan bir maqsadi pashsha tutish edi ammo u toifadan birorta ham nusxa uchramadi balki ertaga qo'lga kiritadigan o'ljalari quvonch bag'ishlar charchaganidan ko'z o'ngida allaqanday xira shuralar jimirlardi birdan beixtiyor to'xtab qop qorong'u qum tepa sirtiga tikila boshladi turgan gapki qimirlagan jon asari ko'ziga ispan pashshasi bo'lib ko'rinardi chol uni va'dasiga ko'ra artel boshqarmasi oldida kutib turgan ekan kechirasizda meni be nima deyapsiz sizga yoqsa bo'lgani boshqarmadagilar aftidan nima haqidadir maslahatlashishmoqda edi to'rttami beshtami kishi doira qurib o'tirar kulgu eshitilar edi eshik tepasida vatanni sevsang sadoqatli bo'l degan so'zlar yozilgan kattakon lavha osilib turardi chol ularga nimadir deb to'ng'illagan edi kulgu birdan to'xtadi u istar istamas oldinga qarab yurdi yo'lovchi uning orqasidan ergashdi quyuqlashib borayotgan qorong'ulikda chig'anoq yo'l oppoq oqarib turardi ular nihoyat tepaga yaqin chuqurlardan birida oldinga yetib kelishdi qishloq shu <shulak> yerga kelib tugardi ikkovlari pastga olib tushadigan o'ngdagi engsizgina soqmoqqa qarab burilishdi biroz yurishdi keyin chol qorong'ulikda g'oyib bo'lib chapak chaldida baland ovoz bilan qichqirdi hoy <shay>, kampir qayoqdasan pastda xuddi oyoqlarining tagida qorong'u zulmatda fonar paydo bo'lib hozir hozir narvon qoplarning oldida degan ovoz eshitildi darhaqiqat bunday tik tepalikdan narvonsiz tushishing mahol pastdagiga o'xshagan uydan uchtasining bo'yiga baravar keladi u yerga hatto narvon bilan tushib borishing ham ancha qiyin yon bag'ir ancha tik ekan hali kunduz kuni hozir aniq esida anchagina qiyin ko'ringan edi narvonga ham ishonib bo'lmaydi har xil arqonlardan qurilgan bordiyu muvozanatingni yo'qotib qo'ysang o'rtasidan tugun tushib chigallashib qoladi qamoqqa tushasan qo'yasan hech narsadan tashvishlanmang damingizni oling chol pastga tushmadi tepada biroz turdi da ketdi yo'lovchi boshdan oyoq qumga belangan edi nazarida birdan bolalik vaqtiga qaytib qolgandek bo'ldi uni fanar bilan kutib olgan xotinni kampir deb atashgan u ham keksa bir xotinni ko'raman deb o'ylagan edi ayol esa hali yosh o'ttizlarga borgan o'rta bo'yli yoqimtoygina juvon ekan xotin upa qo'ysa kerak uning yuzi dengiz bo'yida yashaydigan ayollarning yuzlariga nisbatan oq edi umuman xushnutlik bilan samimiy kutib olgani uchun xotindan minnatdor edi shunisi ham borki agar xushnutlik bilan kutib olmasa u o'la qolsa ham bu kulbaning ostonasidan ichkariga hatlab kirmasdi meni laqillatishyapti deb o'ylab darrov qochib qolishi ham mumkin edi devordagi suvoqlari ko'chib ketgan fusuma o'rniga bo'yra tutilgan fusuma yapon uylarida yig'ib qo'yish mumkin bo'ladigan to'siq ayni bir vaqtda eshik xizmatini ham o'taydi tomga tirab qo'yilgan ustunlar qiyshayib qolgan hamma derazalar taxtakachlab tashlangan yerga to'shalgan poxol bo'yralar to'kilay to'kilay deb turibdi oyog'ing tegishi bilan xuddi ho'l narsani bosgandek tovush chiqadi ustiga ustak qotib qolgan qumning badbo'y hidi anqiydi lekin hamma narsa ham kayfiyatga bog'liq u xotinning sermulozamatligiga mahliyo bo'lib qoldi mayli mayli bunaqa narsa kishining umrida bir marta yuz beradi derdi u o'zicha omadi kelib birorta qiziq hasharotni uchratib qolar har qalay bunday muhitda hasharotlar o'ynab o'ynab kun ko'radi taxminlari to'g'ri chiqdi xotinning taklifi bilan yer o'choqning oldiga endi o'tirgan ham ediki atrofida xuddi yomg'ir tomchilayotgandek sas eshitildi bu g'ujg'on o'ynayotgan burgalar edi bunaqa narsalardan u qo'rqmaydi etnomolog bunday kutilmagan hodisalarga nisbatan hamisha shay turadi faqat kiyimning ichiga ddt sepish yotishdan oldin badaniga ham hasharotlarga qarshi moy surtish kerak men ovqat pishirib kelaman shuning uchun hozircha xotin engashib chiroqni oldi biroz qorong'uda sabr qilib o'tirib turasizda xo'sh chirog'ing bittami ha afsuski xotin gunohkorona jilmaydi chap yuzida kulguch paydo bo'ldi agar ko'ziga e'tibor berilmasa yuzi juda ko'hlik ekan deb o'ylardi erkak balki bunday boqishi ko'zlarining og'rig'idandir yallig'lagan mujjalarini hatto upa ham yashirolmabdi yotar oldida ko'ziga dori tomizib qo'yishni unutmasin ammo men ovqatdan oldin cho'milib olsam degan edim cho'milib olsam deysizmi nima buning iloji yo'qmi afsus indingacha kutishga to'g'ri keladi indingacha axir indingacha bu yerda turmaymanku beixtiyor sharaqlab kulib yubordi erkak nahotki xotin o'girilib oldi uning yelkalari ucha boshladi xafa bo'ldi shekilli bu qishloqlar oriyat uchun ham sirlarini yashirmaydilar erkak o'ng'aysizlanib lablarini qimtidi xo'sh cho'miladigan joy bo'lmasa ustimdan bir suv quyib olsam ham bo'ladi bo'lmasa hamma yog'im qum suv kechirasizda endi bir chelakkina qolgan bu yerdan quduq juda uzoq xotinning vajohati qanday xazin mayli endi indamaydi tez kunda bu yerda cho'milishdan ham hech qanday ma'no yo'qligiga qanoat hosil qilsa kerak o'zi ham xotin unga qaynatilgan baliq bilan mallyuskalardan pishirilgan sho'rva olib keldi umuman dengiz sohilining ovqati uncha chakki emas ovqat yeyishga kirishishi bilan xotin kattakon qog'oz soyavon ochib boshi ustida ushlab turdi buning nima keragi bor mahalliy odatlardan bo'lsa kerak shunday qilmasa ovqatga qum tushadi nima uchun erkak taajjub bilan shiftga qaradi ammo u yerda hech qanday tuynuk tirqish yo'q edi qum bilasizmi xotin ham shiftga qaradi u hamma yoqdan uchib keladi bir kun supurmasang uch enlik bo'lib qoladi balki tom teshilgandir yo'q tom yangiligida ham bu yoqqa qum kirib kelaverardi shu qumdan dahshatli narsa yo'q u yog'ochxo'rdan ham yomon yog'ochxo'r daraxtlarni ilma teshik qiladigan bir qo'ng'iz bor qir chumoli bo'lsa kerakda yo'q bulari juda qattiq bo'lishadi ha yog'och teshar qo'ng'iz ekan yog'och teshar qo'ng'iz qizg'ish mo'ylovdor bo'ladi o'shalarni aytyapsanmi yo'q yo'q bular xuddi sholi donasidek keladi tuslari ham qo'ng'ir e shunaqa degin bo'lmasa u kamalak qo'ng'iz ekan agar beparvolik qilib qarab turilmasa xov anaviga o'xshagan to'sinni sal kunda chiritib tushiradi nima kamalak qo'ng'izmi yo'q qum nima uchun u hamma narsadan o'tib kiradi shamol ters tomondan esganda tomning tagi qumga to'ladi agar tozalab turilmasa sal vaqt ichida shunaqa ko'payib ketadiki shiftning yog'ochlari ko'tarolmay qoladi ha tomning tagiga qum to'lib qolishi yaramaydi qum to'sinni chiritadi deyapsan shu gaping g'alatiroq emasmi nega endi chiritadida axir qumning xususiyati uning juda quruq bo'lishida-ku. bo'lishidaku baribir chiritib yuboradi mana chunonchi yangigina getani geta yog'och kavush qo'yib qo'ying-da, qumini qoqmang yarim oydan keyin undan asar ham qolmaydi sababini tushuna olmadim. yog'och chiriydi u bilan birga qum ham chiriydi qum bosgan uyning shiftidagi taxtalarni qazib olib ko'ringchi u yer shunday sergo'ng bo'ladiki bemalol bodring ekaverishingiz mumkin behuda gap nafrat bilan yuzlarini burishtirdi erkak nazarida qum haqidagi tasavvurini xotin o'z nodonligi bilan oyoq osti qilayotgandek bo'ldi mening ham qum vajiga uncha muncha aqlim yetadi bilasizmi xuddi shu qum yil 12 oy harakatda bo'ladi uning hayoti harakatdan iborat biron joyda to'xtab tura olmaydi. xoh suvda bo'lsin xoh havoda bo'lsin o'z o'zicha harakatda bo'ladi shuning uchun ham oddiy jonli maxluqlar qumda hayot kechira olmaydilar bu uchirishga sababchi bo'ladigan bakteriyalarga ham aloqador qumni ozodagarchilikning timsoli deb atash mumkin lekin u chirishning oldini olish uchun xizmat qilsa ham ajab emas uni chiritadi deb aytish tuturuqsiz bir gap sen bo'lsang u o'zi ham chiriydi deysan qum mutlaqo ajobtovur bir mineral xotin garangsigancha indamay turardi u hamon ko'tarib turgan soyavon ostida o'tirgan erkak ovqatni apir shapir yeb tugatmoqda ortiq churq etmas edi soyavonni shu qadar qum bosgan ediki unda hatto barmoq bilan yozish mumkin edi rasvo bir namxushlik yo'q qum namxush emas badanni nam, nam bosgan tom tepasida shamol uvvillardi sigareta olish uchun cho'ntagiga qo'l solgandi qum to'lib qolibdi Xali chekmasdan turib og'zi taxir bo'lib ketdi Tsianli kali solingan bankadagi hasharotlarni olsa tuzuk ekan qurib qolmasdan ularni aqalli to'g'nag'ich qadab oyoqlarini rostlab qo'yadi xotinning uy oldidagi bostirmada idish yuvayotgani eshitilmoqda bu yerda undan boshqa hech kim yashamaydi shekilli xotin qaytib kirib indamay xona burchagiga joy sola boshladi agar erkak bu yerda yotsa kechasi xotin qayerda yotar ekan albatta bo'yraning nariyog'idagi yuqori xonada boshqa xona yo'q shekilli g'alati ish bo'lyaptiku mehmonni tashqariga chiqaradigan yo'l ustidagi xonaga yotqizsada o'zi to'rdagi xonada yotsa ammo u yerda o'rnidan turolmaydigan og'ir kasalga chalingan bemor yotgandir balki ha shunday bo'lsa kerak har qalay shunday deb o'ylash tabiiyroq bo'lardi avval boshlab yolg'iz xotin birinchi duch kelgan o'tkinchiga shu qadar xushmulozamat bo'lishi mahol bu yerda yana boshqa biror odam bormi biron boshqa odam deysizmi oilangdan hech kim yo'q yolg'izman xotin uning fikrlarini o'qib olgandek imagancha kulib qo'ydi qumning kasofatidan hamma narsa jiqqa ho'l hatto ko'rpa ham eringchi o'tgan yili to'fonda xotin solib qo'yilgan o'rinni yakkash tekislab tuzatar xullas mutlaqo keraksiz ish bilan shug'ullanar edi biz tomonda to'fon juda dahshatli bo'ladi qum ustimizga xuddi shaloladek guldiros bilan otilib tushadi ko'z ochib yumguncha qarabsanki bir kechada bir ikki dzyo yog'ib qoladi axir ikki dzyo olti metr degan gapku bunday paytda qumni qancha qazib tozalaganing bilan unga baribir bas kelib bo'lmaydi shunday qilib erim birdan tovuqxonamizni bosib qoladi dediyu qizimiz bilan o'rta maktabga qatnaydigan bo'lib qolgan edi uydan otilib chiqib ketdi men chiqolmadim nuqul erim omon qolsa derdim nihoyat tong oqira boshlashi bilan shamol tinib tashqariga chiqdim tovuqxonamizdan asar ham qolmabdi ularni ham topolmadim qum bosib qolibdimi ha mutlaqo juda yomon xunuk ish bo'lgan ekan qum shunday qilibdi ya qanday xunuk chiroq birdan lipillay boshladi yana qum xotin emaklagancha qo'lini cho'zdi da kula kula pilikni ushladi chiroq birdan porillab yona boshladi o'sha holatda turgancha u chiroqqa tikilib qarar chehrasida namoyishkorona tabassum aks etar edi aftidan yuzidagi kulguchini ko'rsatish uchun jo'rtaga shunday qilayotgan bo'lsa kerak erkak beixtiyor sergaklandi xotin unga g'oyat behayodek bo'lib ko'rindi axir hozirgina yaqin kishilarining halok bo'lganini gapirib o'tirgan edi ya beshinchi hoy bu yoqqa qara biz yana bir kishi uchun belkurak bilan bidonlar olib keldik uzoqdan ehtimolki karnay orqali kelayotgan aniq ovoz ikki o'rtadagi noqulaylikka barham berdi keyin pastga qarab otilgan temir tersak buyumlarining taraq turug'i eshitildi xotin javob berish uchun o'rnidan turdi erkakning g'ashi kelib g'ijindi bundan yashiriqcha bir balolar bo'layotgan edi nima gap o'zi demak bu yerda yana boshqa odam bor ekanda qo'ying iltimos qilaman xotin xuddi birov qitiqlayotgandek xo'janak bo'lib oldi ammo hozirgina allakim yana bir kishi uchun dedi ku ha ular sizni aytishyapti menimi belkurakni nima qilaman hech qisi yo'q hech qisi yo'q e'tibor bermang yakkash huda behudaga suqulishgani suqulishgan balki yanglishishgandir biroq xotin javob bermay yerga cho'kkalab o'tirdi sizga hali chiroq kerakmasmi uncha hojati yo'q o'zingga u yerda kerak bo'lar yo'q qorong'uda ishlashga o'rganib ketganman xotin dalada ishlaganda kiyiladigan poxol qalpoqni kiyib qorong'ulikda g'oyib bo'ldi erkak yana sigareta chekdi atrofida allanima balolar bo'lyapti o'rnidan turib bo'yraning orqasiga qaradi u yoqda darhaqiqat xona bor ekan ammo bo'm bo'sh uy o'rtasida devor tirqishdan sizib kirgan bir uyum qum do'ppayib turardi erkak ang tang bo'lgancha serrayib qoldi uy ichini panjasini hamma yerga yetadigan tinim bilmas qum yarmigacha kemirib qo'yibdi o'rta hisob bilan sakkiz butun o'ndan bir millimetr diametr hajmidan boshqa o'z shakliga ega bo'lmagan o'sha qum shakl shamoyili yo'q bu omonsiz kuchga nisbatan hech narsa qarshi tura olmaydi ehtimolki butun kuch qudrati shakl shamoyilining yo'qligidadir biroq erkak darhol sergaklandi iya bu xonadan foydalanib bo'lmasa xotin qayerda yotarkin mana hozir ham taxta devorning naryog'ida u yoqdan bu yoqqa borib kelyapti erkak qo'l soatining millari sakkizdan ikki daqiqa oshganini ko'rsatib turibdi bunday bemahalda u yerda izg'ishdan muddaosi nima ekan erkak suv qidirib yerga tushdi suv bakning tagkinasida qolgan yuzida zang suzib yurar edi og'zingda qum g'ichirlagandan ko'ra shunday suv ichganing ham afzal qolgan suv bilan yuz qo'lini chaydi bo'ynini yuvdi birdan tetiklashib qoldi yerni yuzalab salqin yel esardi tashqarida unga bardosh berish oson bo'lsa kerak qum bosib qolgan eshikni arang ochib tashqariga chiqdi yo'l tomondan esayotgan shamol darhaqiqat xiylagina sarin edi u qulog'iga kippakning taraq turug'ini olib keldi diqqat bilan quloq solinsa odamlarning ovozlarini ham ilg'ab olish mumkin ehtimol nazarida shunday tuyulayotgandiru ammo kunduzgidan ko'ra g'alag'ovurroq edi yo bu dengiz shovqinimikan osmonda yulduzlar charaqlardi chiroq yorug'i tushishi bilan xotin orqasiga o'girildi u belkurakni chaqqonlik bilan ishlatib katta kerosin bidonlariga qum to'ldirmoqda edi orqasida qaqqaygancha qum devori qad ko'tarib turardi taxminan xuddi shu yerning ustida erkak kunduz kuni hasharot ushlagan edi xotin bidonlarni to'ldirib dast ko'tardi da devor tomonga olib keta boshladi uning oldidan o'tar ekan ko'zlarini yerdan uzib bo'g'iq ovoz bilan Dedi. qum dedi xotin bedonlarni chuqurga olib tushadigan soqmoqdan osilib turgan arqon narvon tagiga bo'shatdi qo'li bilan yuzidagi terni sidirdi u tashib qo'ygan qum anchagina o'yilib qolgan edi qum tozalayapsanmi qancha tozalaganing bilan sira hisob bo'lmaydi oldidan bidonlarni olib o'tayotib xotin xuddi hoti, qitiqlamoqchi bo'lgandek bo'sh qo'li bilan uning biqiniga yengilgina turtib qo'ydi u jon holatda chetga sakrar ekan chiroqni tushirib yuborishiga sal qoldi chiroqni ushlaganicha turaversinmi yoki yerga qo'yib shunga yarasha javob qilsinmi nima qilishini bilmay taraddudlanib qoldi nihoyat erkak har qalay men qulay bir vaziyatdaman degan qarorga ge keldi chehrasiga ma'nosini o'zi ham tushunmaydigan tirjaygan namo bir qiyofa berib qo'lida chiroqni ushlagancha alpon talpon yurib xotin tomon yaqinlasha boshladi yetib borganida xotinning soyasi qum devorini butunlay qopladi keragi yo'q dedi xotin xarsillagancha. orqasiga o'girilmay qumni tortib olish uchun savat tushirguncha yana olti bidon tashib qo'yishim kerak erkakning qoshlari chimirildi zo'rma zo'raki tetik kayfiyatini jo'rttaga buzganlari uchun hatto g'ash ham keldi ammo ixtiyoridan tashqari tomirlariga bir narsa otilib kirgandek bo'ldi badaniga yopishgan qum qon tomirlariga kirib borib ichdan shaxtini so'ndirayotgan edi senga biroz qarashsammikin yo'g'e sizni birinchi kuniyoq ishlatishim uyat bo'ladiku hatto ozroq bo'lsa ham birinchi kuni yana o'sha gap men bu yerda bir kechagina tunayman shunaqami ha albatta axir maktabda ishlaymanku kurakni ber ber kurakni sizning kuragingiz hov anavi yerda qo'ya qolsangiz bo'lardi deymanda darhaqiqat uyga kiraverishdagi bostirma tagida belkurak bilan band o'tkazilgan ikkita kerosin solinadigan bidon turardi yuqoridan yana bir kishi uchun deb baqirib tashlanganlari xuddi shular bo'lsa kerak hammasi g'oyatda puxtalik bilan shay qilib qo'yilgan nazarida ular uning muddaosini sezishgandek tuyuldi ammo o'sha vaqtda ishlatgisi kelib qolishini o'zi ham bilmas edi-da. har qalay bunaqa ishlar odamning qadrini yerga uradi deb o'yladi-da, de, tabi tirriq bo'ldi belkurakning yo'g'on g'adir budur sopi ko'p berganligidan qorayib ketgan xullas qo'liga olgisi kelmay qoldi voy savatlar qo'shnimiznikiga kelib qoldi deb xitob qildi xotin uning taraddudda turganini sezmagandek xotinning ovozi xushchaqchaq samimiy ilgarigidan mutlaqo boshqacha edi odamlarning uzoqdan eshitilayotgan g'ala g'uvur sadolari endi yaqinginadan kela boshladi bir maromdagi xitoblar ustma ust yangrar ba'zan esa ular shivir shivir va bo'g'iq kulgu bilan bo'linib turar edi mehnat maromi birdan erkakni ham tetiklashtirib yubordi bu jo'ngina kichik olamda bir kechagina tunab ketmoqchi bo'lgan mehmonning qo'liga belkurak olishini o'zlari uchun uncha isno deb bilmasalar kerak to'g'rirog'i uning ikkilanishlari yuqoridagilarga g'alatiroq ko'rinar balki chiroq qulab ketmasligi uchun poshnasi bilan qumni o'yib chuqur qildida uni o'rnashtirib qo'ydi xohlagan yerdan qazish mumkindir qazilsa bo'ldi da shundaymi yo'q xohlagan yerdan qazish kerak emas xo'p bu yerni qazisam bo'ladimi bu yerdan qazsangiz ham bo'ladi ammo devorning tagidan qazimang butun qishloq bo'ylab qum shu vaqtda chiqarib tashlanadimi ha kechasi qum nam bo'ladi qazish yengil ko'chadi qum quruq bo'lgan paytda xotin yuqoriga qaradi qaysi daqiqada qaysi yeri o'pirilib tushishini bilmay turasan darhaqiqat uchurumning qoq labida xuddi qor uymiga o'xshab ho'l qum do'ppayib chiqib turardi axir bu xavfliku be hechqisi yo'q deb qo'ydi istignoli kulib xotin uni qarang tuman ko'tarilyapti tuman ular suhbat bilan bo'lib osmon to'la yulduzlar siyraklashib asta sekin g'oyib bo'la boshlaganini sezmay qolishibdi osmon bilan qum devor tutashgan ufqda allaqanday xira parda g'ujg'on o'ynamoqda edi buning sababi shuki qum tumanni singdirib oladi sho'r qum tumanni singdirib olsa xuddi kraxmalga o'xshab zich bo'lib qoladi nahotki rost rost hozirgina to'lqin bo'lib o'tgan dengiz sohili ham shunaqa bo'ladi undan bemalol tank yurib o'tadi ana xolos gapimga ishonavering shu sababdan ham anavi chiqib turgan qum uyumi kattalashib qoladi ters tomondan shamol esgan kunlari bo'lsa xoh ishoning xoh ishonmang u xuddi qo'ziqorin qalpog'idek osilib turadi kunduz kuni qum qurg'ab ancha chiqib turgan bo'lsa hammasi pastga o'pirilib tushadi agar u qaltis joyga kelib tushsa xo'sh tomni ko'tarib turgan ustunlar ingichka yoyinki yana biror boshqa sabab bo'lsa unda ish tamom bu xotinning saviyasi g'oyatda past ammo o'z hayoti doirasiga kirishi bilan shu zahotiyoq zavq shavqi oshib ketadi ana shu tomondan qo'yniga qo'l solib ko'rsa bo'ladi shekilli rost bu erkakka uncha xush kelmasa da ammo xotinning so'zlari uning qalbida dag'al karjoma yashirib turgan shu ayol vujudini his qilish istagini uyg'otdi erkak kemtik kurakni jon jahdi bilan peshma pesh qumga botira boshladi oltinchi erkak kerosin bidonni ikkinchi marta olib borganda odamlarning ovozlari eshitilib yuqoridagi yo'lda fanar lopilladi xotin hattoki malol kelishi mumkin bo'lgan bir ohangda shunday dedi savatlar kelib qoldi bu yer bo'ldi endi borib menga qarashing erkak yuqoridagi narvon oldidagi qumli qoplarning vazifasini endigina tushundi savatlarni tushirib chiqarayotganda narvon shu qoplarga tiralardi har bir savatni to'rt kishi tushirib tortib olar aftidan bunday to'dalar ikki yo uchta bo'lishi kerak edi erkakning payqashicha bular yoshlar bo'lib epchillik bilan tez ishlamoqda edilar bir to'daning savati to'latilguncha ikkinchi savat navbat kutib turardi olti martaning o'zidayoq chuqurdagi bir g'aram qumdan asar qolmadi ajoyib yigitlar ekan o't olova erkak ko'ylagining yengi bilan terini artar ovozini ham xushnud etar edi berayotgan yordami uchun hazillashib bo'lsa ham rahmat aytmagan yigitlarga nisbatan erkakning hurmati oshib qoldi ha bizda vatanni sevsang sadoqatli bo'l degan qoidaga qattiq amal qilinadi u qanaqa sadoqat ekan o'zing yashab turgan joyga muhabbatda bu juda soz erkak kulib qo'ydi unga qo'shilib xotin ham kuldi ammo nima uchun kulayotganini o'zi ham bilmas edi uzoqdan jo'nab ketayotgan pikapning taraq turug'i eshitildi xo'sh biroz dam olamizmi dedi erkak iloji yo'q ular bir sidra aylanib chiqishgach savatlari bilan yana kelib qolishadi dedi xotin zarari yo'q qolganini ertaga qilsa ham bo'ladi erkak qo'lini siltab o'rnidan turdi-da, uy tomonga keta boshladi ammo orqasidan ergashish xotinning xayoliga ham kelmasdi bunday qilib bo'lmaydi qo'lda kurak bilan uy atrofini aqalli bir marta bo'lsa ham aylanib chiqish kerak uyning atrofinimi ha uy buzilib ketmasin-da. axir qum chor atrofdan yog'ilib turibdi-ku. unaqada ertalabgacha ham yuraveramiz-ku. xotin go'yo zarda qilgandek shart burilib ketdi uchurimning tagiga qaytib borib ishini davom ettirmoqchi shekilli xuddi ispan pashshasiga o'xshaydi deb o'yladi erkak hammasi tushunarli endi uni hech kim bu yo'l bilan olmaydi tavba har kun kechasi shu ahvolmi qum tinmaydi ham tinim ham bermaydi savatlar ham pikap ham kechasi bilan g'izillagani g'izillagan ha shunaqaga o'xshaydi ha dar haqiqat shunday qum hech qachon tinmaydi hech qachon tinim ham bermaydi erkak sarosimada qoldi nazarida yengiltaklik qilib kichkina beozorgina deb dumini bosib olgan ilonni g'oyatda bahaybat zaharli kallasi bilan orqasidan tahdid solib turgandek tuyuldi bu nima degan gap sen faqat qum tashish uchungina yashar ekansan da axir kechasi turib qochib ketishning iloji yo'q da erkak hayratda qoldi bunaqa hayot kechirishga uning sira ham toqati yo'q edi yo'q mumkin bu qiyin ishmidi agar istasang xohlagan maqsadingga erishishing mumkin yo'q bunday qilib bo'lmaydi xotin kurakka hamohang bir maromda nafas olib loqaydlik bilan so'zini davom ettirdi qishloq biz tinim bilmasdan qumni qazib tashib turganimiz shu bilan joniga oro kiritayotganligimiz uchungina bir amallab tirikchilik o'tkazyapti agar biz qazimay qo'ysak o'n yo'q qum bosib qolib ko'milib ketadi qolaversa voy navbat qo'shnilarimizga kelibdi shekilli qiziq hangomangiz uchun g'oyatda minnatdorman savat tashuvchilar ham shuning uchun g'ayrat bilan ishlayaptimi ha lekin ular rostini aytsam qishloq mahkamasidan kunbay hisobida bir nima olib turishsa kerak agar qishloqda shuncha pul bo'lsa qumdan saqlanish uchun qunt qilib daraxt o'tqazsa bo'lmaydimi hisoblab chiqilganda bizning usulimiz anchagina arzon tushadi shekilli usulimiz shu ham usul bo'ldimi erkakning g'azabi qo'zib ketdi xotinni shu ahvolga solganlardan ham bunga yo'l qo'ygan xotindan ham g'azablandi agar shunday ekan bu qishloqqa yopishib olishning nima keragi bor xo'sh sababini tushuna olmadim qum degan narsa hazilakam gap emas shu qilayotgan ishimiz bilan qumga bas kelamiz deb o'ylasangizlar katta xato qilasizlar tuturuqsiz gap bu bema'ni ishga barham berish kerak uzil kesil barham berish kerak men sizga hatto xayrxohlik ham bildira olmayman u belkurakni nariroqda -ra yotgan bidonlar tomon uloqtirib yuborib xotinning yuz ifodasiga ham e'tibor bermay uyga qaytib kirdi uyqusi kelmay xotinning harakatlariga quloq solib yotdi u biroz xijolatda edi bordiyu uning bu bo xatti harakati aslida ishini tashlab bo'lsa da uning yoniga kelib yotmayotgan xotinga zarda bo'lsachi aslida u kechirayotgan o'tkir his xotinning ahmoqligidan g'azablanish emas undan ko'ra ham chuqurroq bir narsa edi ko'rpa tobora namiqib badaniga qum ko'proq yopisha boshladi qanaqangi adolatsiz nafratingni oshiradigan narsa kurakni uloqtirib tashlab uyga qaytib kirgani uchun o'zini aybsitib o'tirishiga hojat ham yo'q u bunday mas'uliyatni zimmasiga ola olmaydi. Bu siz ham zimmasidagi majburiyatlar oshib toshib yotibdi qolaversa qum bilan hasharotlarga qiziqib kelganining asl sababi ham zerikarli tirikchilikning ser tashvish majburiyatlaridan vaqtincha bo’lsa da bosh olib qochish edi qani endi uyqusi kelsa xotin tinimsiz borib kelib turibdi bir necha marta savatlar tushib chiqib o'z vazifasini bajarmoqda agar ahvol shu tariqa davom etadigan bo'lsa u ertaga ishga yaramay qoladi axir tong otishi bilan turib kunni unumli o'tkazishi kerak uxlayman deb qanchalik tirishmasin tobora uyqusi qochib ketmoqda ko'zi yoshlanib pirillab surunkasiga quyilib kelayotgan qumga bas kelolmay achisha boshladi u sochiqning taxini yozib yuziga yopdi nafasi bo'g'ilsa da har qalay shunisi durust yaxshisi boshqa narsalar to'g'risida o'ylab ko'ra qolsin ko'zini yumishi bilan ilang bilanglagan allaqanday uzun iplar suza boshladi bular tepa bo'ylab ketgan qum yuzidagi naqshlar axir ulardan yarim kun ko'zini uzmadi da ko'ziga shularning aksi tushib qolganga o'xshaydi xuddi shunday qum oqimlari shahar va katta katta imperiyalarni bosib yutib ketgan buni ha shunday rim imperiyasining sabulyatsiyasi deb ataydilar umar hayyom kuylagan shaharlarchi ularda tikuvchilik ustaxonalari qassoblik do'konlari bozorlar bo'lgan ularni chirmashib ketgan ko'pdan ko'p yo'llar o'rab olgan yo'llarni esa hech narsa joyidan qo'zg'atolmaydigandek edi shulardan aqalli birortasining yo'nalishini o'zgartirish uchun davlatlar aro bir qancha yil urushish kerak bo'lardi sobit ekanligiga birorta odam ham shubhalanmagan qadimiy shaharlar ammo oqibatda ular ham sakkiz butun o'ndan bir millimetr diametrli harakatchan qum oqimi qonuniga bardosh bera olmadilar qum agar qum prizmasi orqali qaralsa o'z shakliga ega hamma narsalar ham noreal bo'lib ko'rinadi har qanday shaklni inkor etadigan qumning harakatigina realdir xotin yalang qavat taxta devorning naryog'ida qum qazishda davom etmoqda xo'sh ingichka irvoq qo'llari bilan u nima ham qila olardi bu dengizning o'rniga uy solish uchun suvini chelak bilan olib quritishga intilish demakdir kemani suvga tushirayotganingda suvning qanday ekanligini bilishing kerak bu fikr birdan ko'nglidagi diqqatlikni yozib yubordi bu xotin qaziyotgan qumning shitirlashi tufayli tug'ilgan edi agar kema suvda suzishga yarasa qumda suzishga ham yarashi kerak agar uy harakatsiz bo'ladi degan qoloq fikrdan xalos bo'linsa unda qum bilan kurashishning hojati ham qolmaydi qum bo'ylab suziladigan erkin kema suzuvchi uylar shaklsiz qishloqlar va shaharlar qum tabiiyki suyuqlik emas shuning uchun ham biror narsani o'z sathida ushlab turadi deb o'ylab bo'lmaydi agar cho'nonchi qumga hatto uning o'zidan yengilroq chog'ishtirma og'irlikka ega bo'lgan po'kakni tashlab qo'ysangiz ham ma'lum vaqtdan so'ng chok cho'kib ketadi qum bo'ylab suzish uchun kema odatdagidan ko'ra mutlaqo boshqa sifatlarga ega bo'lishi kerak masalan uy bochka shaklida bo'lishi kerakki dumalab dumalab yursin agar u aqalli biroz aylanib tursa-da, bosib qolgan qumni tushirib yuborib yana yuzaga chiqa oladi albatta butun uy tinimsiz aylangan taqdirda unda yashaydigan odamlar oyoq ustida tura olmay qoladilar shuning uchun hunar ishlatish kerak bo'ladi cho'nonchi bochkaning ichiga bochka joylash kerak bo'ladi shekilli shunday qilinadiki ichidagi bochkaning markazi bir joyda tagi pastda bo'ladi ichki bochka doimo harakatsiz bo'ladiyu ustki bochkagina aylanib turadi bu xuddi bahaybat soatning kapkiriga o'xshab tebranib turadigan uy beshik uy qum kemasi to'p to'p shunday kemalardan iborat tinimsiz harakatdagi qishloqlar va shaharlar erkak beixtiyor mudrab ketdi 7-chi. erkak zang bosgan arg'imchoqning g'ichirlashidek xoros qichqirig'idan jon holatda ta'bi tirriq bo'lib uyg'ondi hozir tong otgandek tuyulsa-da, soat millari 11:16 daqiqani ko'rsatardi Dar haqiqat, quyosh tushganidek nur sochib turibdi lekin bu yer shuning uchun nim qorong'uki quyosh nurlari hali chuqur qariga yetib kelgan emas u o'rnidan sapchib turdi yuzi boshi va ko'kragidan shuvillab qum to'kildi labining chetlari va burnining yonlari ter bilan qorishib qotgan qum yopishib yotardi uni kaftining orqasi bilan artib ko'zlarini pirillatgancha garangsib qoldi go'yo birov mijjalarini g'o'dir narsa bilan ishqalagandek yallig'lagan ko'zlaridan tirqirab yosh oqardi ammo nam ko'zlarining burchaklariga tiqilib qolgan qumni yuvib tashlash uchun yoshlarining o'zi kifoya qilmasdi ozroq bo'lsa ham suv olish uchun yerda turgan bakning oldiga borgan edi hamki birdan o'choq oldida pishshillab uxlab yotgan xotinni ko'rib qoldi ko'zlarining achihayotganini unutib nafasini ichiga yutdi xotin shir yalang'och edi ko'zini yosh xira qilib turganidan xotin unga g'ira shira noaniq sharpa bo'lib ko'rindi u taqir bo'rada chalqanchasiga yotar boshidan tashqari butun vujudini namoyish qilayotgandek chap qo'li qornining quyisini yashiribroq turar edi badanidagi odatda odamlar yashiradigan joylari ko'rinib turar hech kim ochib yurishdan uyalmaydigan yuzigina sochiq bilan o'ralgan edi albatta og'zi burni ko'zlarini qumdan saqlash uchun shunday qilgan ammo har qalay bunday yalang'ochligi yana ham yaqqolroq ko'zga tashlanib turardi butun badanini yupqagina qum qatlami chulg'agan qum ba'zi joylarni ko'zdan yashirib xotinlarga xos qomatini aniq ko'rsatib turibdi u xuddi qum bilan hal berilgan haykalga o'xshardi birdan erkakning og'zi suv ochdi ammo u so'lagini yutolmadi tishlari bilan lablari orasiga tiqilib qolgan qum so'lakni o'ziga shimib olib butun og'zi bo'ylab yoyildi u yerga engashib qum aralash so'lagini tupura boshladi ammo qancha tupurmasin og'zining g'udiri ham qum ham ketmadi nazarida tishlari orasida uzluksiz ravishda yangidan yangi qum zarralari paydo bo'layotgandek edi baxtiga bakka yana limmolim suv to'lib qolibdi erkak og'zini chayqab yuzini yuvgach dunyoga yangi kelgandek bo'ldi u suvning mo'jizakor kuchini bu qadar sezmagandi qumga o'xshab suv ham mineral ammo bunisi shu qadar toza shaffof g'ayri uzviy jismki har qanday uzviy narsaga qaraganda vujud bilan ancha osonroq birlashib ketadi suv tomog'idan asta sekin o'tarkan o'zini tosh yeb kun ko'radigan hayvondek his qildi erkak yana qaytib kelib xotinga qaradi ammo uning yaqiniga borgisi kelmadi hum gardlari qo'ngan xotinni tomosha qilish xush yoqyaptiyu ammo unga taqalish uncha yoqimli bo'lmasa kerak kechasi kechirgan hayajon va g'azabi hozir kunduz kuni unga aql bovar qilmaydigan darajada bo'lib tuyuldi hangama qilib bersa bo'ladigan bir talay narsalarni ko'rdi go'yo hamma ko'rganlarini xotirasida puxtaroq saqlab qolmoqchi bo'lgandek atrofga yana bir, nazar tashlap, blan, şüme, Olarge, bir bor nazar tashlab naridan beri otlana boshladi ko'ylagi bilan shimi zil zambil ularga bir dunyo qum tiqilib qolibdi shu arzimagan narsaga diqqat bo'lishning nima keragi bor ammo kiyimga tiqilib qolgan qumni qoqish boshdagi qazg'oqni artishdan ham qiyin bo'ldi botinkalariga ham qum to'lib qolibdi ketishdan oldin xotinga biror narsa deyish ham kerakdir ammo ikkinchi tomondan uxlab yotgan xotinni uyg'otsa uyalib ketadi ha aytmoqchi kechasi yotgani uchun joy haqini nima qiladi yoyinki yaxshisi artel boshqarmasiga kirib pulni kechasi bu yerga boshlab kelgan tanish cholga tashlab keta qolsamikan shovqin ko'tarmaslik uchun asta sekin yurib uydan chiqdi qaynab turgan simobdek quyosh qum devorning labiga tegib shulalari asta sekin chuqurga yoyilmoqda edi erkak bexosdan yuziga tushgan ko'z qamashtiruvchi yog'duvdan sapchib aftini to'sdi ammo bir lahzadan keyin bularning hammasini unutib garangsigancha qarshisidagi tikka devorga tikilib qoldi aql bovar qilmaydi bu yerda kechasi osilib turgan arqon narvon yo'q edi kecha u ko'rgan qoplar sal pal qum bosgancha o'sha joyda turardi demak u adashayotgani yo'q axir narvonni qum bosib qolishi mumkinmi axir devorga yopishib uni qo'llari bilan qaziy boshladi qum kachbaxslik bilan ko'chib pastga to'kilaverdi axir u nina qidirayotgani yo'q-ku, avval boshda yoq topilmadimi qanchalik urinmasin foydasi yo'q zo'rayayotgan xavotiriga erk bergisi kelmay taajjublanganicha yana qum chuqurini ko'zdan kechira boshladi chiqib ketsa bo'ladigan joyi yo'qmi-kin? erkak uy atrofini bir necha bor aylanib chiqdi uyning shimol tomondagi dengizga qaragan tarafidan tomga chiqilsa yuqoriga chiqish ancha oson bo'lardi ammo baribir bu ham 10 metrcha ehtimolki undan ham baland qolaversa juda tikka buning ustiga tepadan ko'rinishi juda vahimali zalvordor qum qoyasi osilib turibdi unga qaraganda g'arb tomondagi devor xila qiyaroqdek ya'ni konusning ichiga o'xshash egilganroq eng xolis mo'ljal bilan hisoblab ko'rilganda u yerdagi burchak ellik eng kamida qirq besh daraja keladi sinamoqlikka ehtiyot bilan birinchi qadamni qo'yib ko'rish kerak bir qadam yuqori ko'tarilgan edi yarim qadam sirg'alib tushdi ammo har qalay harakat qilinsa chiqib olishi mumkin dastlabki besh olti qadam xuddi taxminidagidek bo'ldi so'ngra oyoqlari qumga botib keta boshladi oldinga jilgan jilolmaganligini hali aniq bilolmay turib tizzasigacha qumga botib ketdi jilishga madori ham qolmadi u qiyalikdan emaklab chiqib ketishga urinib ko'rdi issiq qum kaftlarini kuydirardi a'zoyi badanini ter bosdi terga qum yopishdi ko'zlarini ocholmay qoldi shundan keyin oyoqlarining tomirlari tortishib mutlaqo yurolmadi erkak nafasini rostlab olish uchun to'xtadi anchagina jilib oldim deb ko'zlarini ochgan edi besh metrcha ham ko'tarilmabdi shuncha qilgan xatti harakat nima bo'ldi qiyalikning o'zi ham pastda ko'rganiga qaraganda ikki baravar tik ekan tepa qismi esa undan ham vahimaliroq edi u yuqoriga qarab emaklashi kerak edi ammo buning o'rniga butun kuchini aftidan qum devorga yopishganda sarf qilib yuborganga o'xshaydi qoq to'g'risida qaqqayib turgan qum qoyasi yo'lini to'sgan edi erkak tepasidagi qurg'oq qum do'ngligiga qo'lini olib borgan edi shu lahzadayoq oyoqlari ostidagi qum shuvillab yurib ketdi noma'lum bir kuch uni qumdan uloqtirib yuborib naq chuqurga borib tushdi ammo uncha og'riq sezmadi biroz vaqt go'yo og'rig'ini bosmoqchi bo'lgandek qiyalikdan shuvillagancha mayda qum quyilib turdi keyin to'xtadi xayriyatki qattiq shikastlanmabdi hali umidsizlanishga vaqt erta baqirib yuborishdan o'zini arang tiyib asta sekin uyga qaytib kirdi xotin boyagi vaziyatda uxlamoqda edi erkak avval uni sekin keyin qattiqroq chaqira boshladi xotin javob o'rniga xuddi ranjigandek muk tushib oldi ustidagi qum to'kilib yelkalari yonboshlari va beli ko'rinib qoldi ammo erkakning bu bilan ishi yo'q edi xotinning tepasiga borib boshidan sochiqni tortib oldi yuzi dog' qoplagan dag'al xunuk qum bosgan tanasiga sira o'xshamasdi kecha erkakni chiroq yorug'ida mahliyo qilib qo'ygan oppoq yuzi muqarrar upa bilan oqartirilgan ekan hozir ba'zi joylardagi upa ketib parcha parcha dog'lari ko'rinib qolgan edi erkakning yodiga tuxumsiz pishirilgan jo'n kotlet tushdi ularda bug'doy un gardlari hol hol bo'lib turardi nihoyat xotin ko'zlarini ochdi yorug'likdan ko'zlari qamashib ketdi erkak uning yelkalaridan ushlab jon holatda silkitgancha yolbora boshladi menga qara narvon yo'qku yuqoriga qanday qilib chiqish mumkin axir bu yerdan narvonsiz chiqib ketib bo'lmaydiku xotin sarosimada sochiqni olib bexosdan bir necha marta yuziga urdida keyin erkakka orqasini o'girib bo'yraga mult tushib oldi uyalib ketdimikin bu hunarini keyinchalik ko'rsatsa ham bo'lardi erkak toqati toq, toq bo'lib bo'kirdi hazillashma agar hozir narvonni bermasang oqibati yomon bo'ladi shoshib turibman jin urgur narvonni qayoqqa qo'yding hazil ham evi bilanda ber deyapman ammo xotin javob bermasdi u o'sha vaziyatda yotganicha asta asta boshini chayqab qo'yardi birdaniga erkak bo'shashib qoldi nigohi so'nib tomog'i g'ippa bo'g'ildi deyarli nafasi tiqildi so'roqning mutlaqo foydasi yo'q ekanligini payqab qoldi axir narvon arqondan qilingan edi ku arqon narvon o'zini o'zi tutib tura olmaydi agar u hatto qo'lingda bo'lsa ham uni pastdan turib o'rnata olmaysan demak narvonni xotin emas yuqoridan boshqa bir odam olib qo'ygan soqollari o'siq qum yopishgan yuzi ayanchli burishib ketdi xotinning fe'l atvori churq etib og'iz ochmasligi aql bovar qilmaydigan mash'um bir ma'no kasb etdi unday emasdir deb o'yladi o'zicha ammo ich iç ichidan xavotirlari to'g'ri chiqayotganligini payqadi narvonni xotinning izmi to'g'rirog'i izmi va albatta to'la to'kis rozi rizoligi bilan olib ketishgan shak shubhasiz til biriktirishgan hozirgi vajohati ham uyalganidan emas ahvolining tangligidan bu vajohat muqarrar jinoyatchining ehtimolki har qanday jazoga tayyor turgan jabrdidaning vajohati ular juda abchillik bilan ish ko'rishibdi la'nati tuzoqqa tushib qoldi ispan pashshasining avrashiga laqqa uchdi pashsha uni hech qanday najot yo'q sahroga avrab olib kelib xuddi ochlikdan o'layotgan sichqonning kuniga tushirdi qo'ydi u o'rnidan sapchib turib yugurgancha tashqariga chiqdi shamol boshlangan edi quyosh naq chuqurning tepasida turardi qizigan qumdan yuqoriga jimir jimir issiq hovur ko'tarilar juda ho'l negativ plyonkalariga o'xshab tovlanar edi qum devor tobora baland ko'tarilib borardi u esa hamma narsadan voqif shuning uchun erkakning mushak va suyaklariga qarshilik ko'rsatish ma'nosiz ekanligini uqtirayotgandek edi qaynoq havo badanga sanchildi jazirama tobora toqatni toq qila borardi tuyqusdan erkak aqldan ozgan kishidek baqira boshladi u qandaydir ma'nosiz so'zlarni aytib qichqirdi o'z alamini ifodalash uchun so'z topa olmay jon jahdi bilan bo'kirardi bu go'yo dahshatli bir tushu qichqirsam g'oyatda qo'pol hazili uchun kechirim so'rab meni tark etadi da chuqurlikdan yuqoriga uloqtiradi deb o'ylardi u ammo qichqirib o'rganmagan ovozi ingichka va zaif edi qolaversa ovozini qum yutib shamol susaytirar uzoqlarga eshitilishi mahol edi birdan dahshatli gulduros eshitildi erkakning nafasi ichiga tushib ketdi kecha xotin aytganidek shimoliy devor tepasidagi qum soyasi qurg'ab qolib o'pirilib tushgan edi xuddi noma'lum bir kuch chovut solgandek butun uy zorlanib ingrardi uning iztiroblarini namoyish qilgandek bo'g'ot bilan devorning tirqishlaridan kulrang tusdagi qon tirqirab oqa boshladi erkakning og'zi suv ochib ketdi zarba xuddi o'ziga kelib tushgandek qaltiray boshladi lekin qaysi tomondan olib qaramang baribir aqlga sig'maydigan hech bir taomilga to'g'ri kelmaydigan qandaydir bir hodisa jon boshi ro'yxatiga kiritilib ishlab turgan ayni vaqtda soliq to'lab tekin meditsina xizmatidan foydalanish huquqiga ega bo'lgan bir odamni sichqon yoki hasharotga o'xshatib tuzoqqa tushirib olish mumkinmi axir aql bovar qilmaydi allaqanday xato yuz berganga o'xshaydi ha albatta bu xato shunday deb aytishdan boshqa yo'l yo'q avval boshdan ular erkakka nisbatan ahmoqona bir munosabatda bo'lishdi axir u ot yoki ho'kiz emaski biror odam zo'rma zo'raki kuch bilan ishlata olsa modomiki shunday ekan uni bu qum devor orasida asir qilib saqlab o'tirishlaridan hech qanday ma'no yo'q xotin kishining bo'yniga birovni boqim qilib qo'yishning nima keragi bor ammo nima uchundir ko'nglida ishonch yo'q edi tevarak atrofini o'rab turgan devorni ko'zdan kechirar ekan garchan bu ko'ngliga sira xush da unga chiqaman deb behuda uringanini sezib turardi devorga yopishib qancha tipirchilamasin hech qanday foydasi yo'q shuning uchun ham hafsalasi pir bo'lib qoldi aftidan bu qum mavq etadigan alohida bir dunyo bo'lsa kerakki odatdagi andazalarni bunga nisbatan tatbiq qilib bo'lmaydi agar tusmol qilsa tusmol qilishi uchun son sanoqsiz sabablar bor masalan yangi bidonlar bilan belkurakning uning o'ziga atab olib kelinganligi to'g'ri bo'lsa arqon narvonni jo'rtaga olib ketganlari ham rost qolaversa yuz bergan hodisani tushuntirib berish uchun xotinning aqalli churq etib og'iz ochmagani buning ahvoli tangligidan darak bermaydimi xotinning mahkum bir mutelik bilan o'z taqdiriga xotirjamgina tan berib yurganligi erkakning yomon bir ahvolda qolganligidan darak bermaydimi axir xotinning kechagi so'zlari ham balki behuda aytilgan gap emasdir erkak shu so'zlardan bu yerda ancha vaqtgacha qolib ketajagini payqab qolishi qiyin emasdi yana bir chog'roq qum ko'chkisi ko'chdi erkak cho'chib uyga qaytib kirdi u bo'yrada hamon muk tushib yotgan xotinning tepasiga kelib zarda bilan unga qo'lini ko'tardi ko'zlarida kuchli nafrat chaqnab butun vujudini alam chulg'adi ammo birdan majolsizlanib xotinga tegmay ko'targan qo'lini shilq etib tashladi uni tarsaklash ham ko'nglida yo'q emas edi xotin ham ehtimolki shunday qiladi deb o'ylayotgandir albatta shuni kutib yotibdi axir jazo tortish ham qisman bo'lsa-da, gunohni yuvish degan gap-ku. erkak xotinga orqasini o'girib yerga cho'zildi da boshini qo'llari bilan changallagancha ohista ingradi suv ochib ketgan og'zidagi so'lakni yutmoqchi edi yutolmadi tomog'iga tiqilib qoldi shilliq pardalari qum hidini juda tez sezadigan bo'lib qolgan shekilli bu yerga kelganiga ancha bo'lib qolgan bo'lsa ham sira ko'nikolmayapti so'lagi og'zining chetlarida qo'ng'ir quyqa ko'pik bo'lib yig'ilib qolibdi so'lagini tupurib tashlar ekan og'zida qolgan qumning g'o'dirini yana ham kuchliroq seza boshladi u lablarining ichki tomonlarini tilining uchi bilan yalab tupurib tashlamoqchi bo'lgan edi iloji bo'lmadi qaytaga og'zi qurib yog'i yallig'lanib ketgandek achisha boshladi mayli nachora xotin bilan albatta gaplashib bor gapni mufassal aytib berishga majbur qiladi agar ahvol mutlaqo ravshanlashsa bir yo'lini topadi har qalay qilishdan oldin reja tuzib olinadida axir shunaqangi bema'ni bir ahvolga tushib ko'nikib ketaveradimi bordiyu xotin javob bermasa nima qiladi indamaslik eng dahshatli javob bo'ladi-ku. bunday bo'lishi sira ham ehtimoldan xoli emas xotin yakkash bezrayardi nega endi xuddi himoyasiz bir jabrdiydaga o'xshab tizzalarini yig'ishtirgancha g'ujinak bo'lib yotibdi ekan muk tushib yotgan yalang'och xotinning vajohati g'oyat darajada sharmandali allaqanday bir hayvoniy edi agar yelkasiga qo'ling tegsa zumda bu yoqqa o'girilib oladigandek erkak shu fikrning o'zidayoq uyalib ketib bo'g'ziga narsa tiqildi birdaniga xayoli buzilib o'zini qumga belashgan yalang'och xotinning ustida ko'rganday uni jallod kabi qiynayotgandek bo'ldi darhol sergaklandi ertami kechmi shunday bo'lishi turgan gap ana unda biror narsa deya olishga tili qisiq bo'lib qoladi chovida birdan kuchli og'riq boshlandi tars yorilib ketay deyayotgandek qovug'i tang qilmoqda edi sakkizinchi yozilib olgan erkak yengil tortib badbo'y isni hidlagancha turardi shu turishida biror najot kelib qolishiga ishonmasdi albatta uyga sira qaytib kirgisi kelmasdi xotindan uzoqda ekan uning yonida bo'lish naqadar xavfli ekanligini aniq tushundi yo'q gap xotinning o'zida emas uning qay holatda yotganligida uning o'sha vajohatida edi shekilli bunaqa sharmanda xotinni sira ham ko'rmagan edi uyga o'la qolsa ham qaytib kirmaydi xotinning vajohati juda qaltis o'zini o'lganga soladi degan bir ta'bir bor ba'zan hasharotlar jumladan o'rgimchaklarning ba'zi turlari bexosdan tegilsa karaxt bo'lib qoladi chalakam chatti tasvir dispetcherlar xonasi jinnilar tomonidan egallab olingan aerodrom sovuqda karaxt bo'lib yotgan qurbaqalar qish bor yo'qligidan bexabar bo'lganidek meni chulg'ab olgan harakatsizlik ham shoyad butun dunyodagi bor harakatni to'xtatsa deb ishongisi kelardi u xayol surib turarkan quyosh yana ham zabtiga olib kuydira boshladi erkak quyosh tig'idan o'zini olib qochmoqchi bo'lgandek ikki buklangancha g'o'janak bo'lib oldi so'ngra boshini chaqqonlik bilan engashtirib ko'ylagining yoqasidan tutdida kuch bilan tortdi yuqoridagi uchta tugmasi uzilib ketdi ko'ylagining yoqasidan kirgan qumni qoqarkan xotinning qum hech qachon quruq bo'lmaydi u hamisha anchagina namxush bo'ladi asta sekin hammayoqni chirtib yuboradi degan gaplarini esladi erkak ko'ylagini tortib chiqarib shimini shamollatish uchun kamarini bo'shatdi umuman shuncha bezovta bo'lishning hojati bormikan bexonlik qanday tuyqusdan paydo bo'lgan bo'lsa shu qadar tez barham yedi aftidan qumning namligi yel tegishi bilan o'zining iblisona kuchini darhol yo'qotdi shekilli shu payt jiddiy xato qilib qo'yganligini payqab qoldi uning xotin nima uchun yalang'och ekanligiga bergan ta'biri o'ta bir yoqlamaydi. xotinning erkakni zimdan tuzoqqa ilintirish niyati bor deb bo'lmaydi albatta ammo bu narsa xotin hayot kechiradigan sharoit tufayli yuzaga kelgan bo'lishi ham ajab emas ma'lumki xotin tong otgandagina yotadi odam uxlayotganda behudaga terlayveradi modomiki kunduz kuni qolaversa qizib yotgan qum chuqurda uxlashga to'g'ri kelarkan yalang'och yotish mutlaqo tabiiy agar imkoniyat bo'lsa xotinning o'rniga o'zi ham shunday yechinib yotgan bo'lardi yengil shabada kishi tanasidagi qum bilan terni ajratib qo'yganidek bu kashfiyot ham birdan uni chulg'ab olgan og'ir hislariga barham berdi zo'r berib qo'rqaverishidan hech bir ma'no yo'q chinakam erkak po'lat va temir betondan qilingan qanchadan qancha devorlarni buzib qochib keta olishi mumkin qulfga ko'zing tushishi bilan uning kaliti bor yo'qligini surishtirmay turib umidsizlanish yaramaydi u qumga bota bota asta sekin uy tomon keta boshladi bu gal xotin bilan bamayli xotir gaplashib zarur narsalarning hammasini bilib oladi xotinga o'shqirganida churq etmay to'g'ri qilgan ekan balki bechora uyalib ketganidan indamagandir axir erkakka o'zini yalang'och ko'rsatib qo'ygan edi da to'qqizinchi qizib ketgan ko'zni qamashtiruvchi yarqiroq qumdan so'ng xona nim qorong'i salqin va namxush ko'rindi badbo'y uy havosidan mog'or isi kelardi birdan nazarida uni qora xayol elitayotgandek bo'ldi xotin ko'rinmasdi bir lahza erkak serrayib qoldi topishmachoq o'ynashi yetar ammo umuman olganda topishmachoq degan narsaning o'zi yo'q chunki xotin shu yerda u suvlik bak oldida unga orqa o'girganicha boshini quyi solib indamay turardi xotin kiyinib olgan edi och yashil naqshli kimanosi bilan cholvoridan yalpizli balzamning sarin atiri taralayotgandek edi nachora u yana xotin haqida o'ylay boshladi mutlaqo aql bovar qilmaydigan vaziyatda qolaversa uyqudan qolgani uchun har xil xayollarga bormay iloji yo'q edi xotin bir qo'li bilan bakning chetiga suyanganicha bakning ichiga tikilib barmog'i bilan asta sekin suv sathini chizmoqda erkak qum va terdan vazminlashib qolgan ko'ylagini shaxt bilan silkitganicha qo'lida zichlab o'rab oldi xotin orqasiga o'girilib sergaklandi uning chehrasida shunday bir samimiy sassiz savol iltijo aks etardiki go'yo bir umr xuddi shunday qiyofada yashagandek erkak o'zini mumkin qadar osoyishta tutmoqchi bo'lib ko'rdi issiq a bunaqa issiqda odamning ko'ylak kiygisi ham kelmaydi xotin esa unga hamon ishonqiramay yer ostidan savol nazari bilan qarab turardi nihoyat yasama xiringlagancha jur'atsizgina entikib entikib shunday dedi ha rost kiyimda terlasang badaningni qum tepki qoplab ketadi qum tepki ha odamning terisi qizarib xuddi kuyganga o'xshab shilinib tushadi h hmm, shilinib tushadimi men namiqqandan bichilib ketsa kerak deyman ehtimol shundaydir xotin biroz dadillashib tilga kira boshladi bizlar terlay boshlashimiz bilan oq ustimizdagi bor narsani yechib tashlashga harakat qilamiz turish turmushimizni ko'rib turibsiz-ku, birov ko'rib qolishidan ham istihola qilmaymiz ha albatta rostini aytsam agar malol kelmasa shu ko'ylagimni yuvib bersang deb iltimos qilmoqchi edim durust ertaga suv olib kelishadi ertaga ertaga mavrida o'tib ketadi erkak dimoq qoqib qo'ydi u ustamonlik bilan suhbatni kerakli mavzuga burib yuborishga muvaffaq bo'ldi darvoqe meni qachon tortib olishadi juda ham noqulay ahvolga tushib qoldim menga o'xshagan xizmatchi uchun joriy tartibni hatto yarim kungagina buzish ham g'oyatda jiddiy oqibatlarga olib borishi mumkin bir daqiqa vaqtim ham behuda ketmasligi kerak qattiq qanotlilar yer bag'irlab uchadigan hasharotlar ular qumlikda juda ko'p bo'ladi siz ularning tusi turqini bilasizmi men otpuska vaqtida shu hasharotning qanday bo'lmasin yangi bir turini topishga harakat qilmoqchi edim xotin lablarini asta sekin qimirlatardiyu ammo hech narsa demasdi aftidan u qattiq qanotlilar degan notanish so'zni ichida takrorlamoqda ammo erkak uning yana ming'aymas bo'lib olganligini aniq payqadi noxosdan mavzuni o'zgartirdi sizlarda qishloqdagi boshqa odamlar bilan aloqa qilib turish uchun hech bir vosita yo'q ekanda bordiyu cho'nonchi kerosin bidonlarni chalsa nima qiladi xotin javob bermadi suvga irg'itilgan tosh kabi yana o'zining sukuti bilan jon saqlay boshladi o'zi nima gap nega indamaysan u bo'kirib yuborishga ham tayyor ediyu ammo o'zini arang tiyib qoldi nima gapligiga tushunolmay hayronman agar xato yuz bergan bo'lsa xato yuz beribdi deb qo'ya qolamiz vassalom bo'lar ish bo'ldi o'tdi ketdi men mashmasha ko'tarib o'tirmoqchi emasman shuning uchun sen sukut saqlab chakki qilyapsan yaxshi xuddi senga o'xshagan o'quvchi bolalar ham bor men ularga hamisha qanchalik ayblaringga iqror bo'lgandek ko'rinmanglar baribir aslida bu uchiga chiqqan qo'rqoqlik bo'ladi deyman bordiyu sen o'z xatti harakatingni biror narsa bilan oqlamoqchi bo'lsang nima gap o'zi muddaoingni ayta qolmaysanmi axir <yakshi>, xotin ko'zlarini olib qochdi ammo uning ovozi favqulodda qat'iy eshitildi endi o'zingiz ham tushungandirsiz deyman tushungandirsiz erkak sarosimaga tushganini hatto yashirmadi ham ha men siz allaqachon tushungan bo'lsangiz kerak deb o'ylagan edim hech narsani tushunganim yo'q erkak qichqirib yubordi qanday tushunaman birov hech narsa demasa nimani tushunishim mumkin axir xotin kishi yolg'iz boshi bilan shunday ahvol tirikchilikda kun kechirishi qiyin ku yaxshi ammo bularning menga nima daxli bor ha men sizning oldingizda gunohkorga o'xshayman gunohkorman deganing nimasi hayajondan erkakning tili g'o'ldirab qoldi bundan chiqdiki kattakon bir fitna uyushtirilgan ekanda tuzoqqa yem xotin kishi qo'yilsa meni xuddi it yoki mushukka o'xshab shartda kelib ilinadi deb o'ylagan ekansizlarda to'g'ri ammo hademay shimoldan esadigan shamol bilan qum bo'ronlari boshlanib ketadi biz ulardan juda qo'rqamiz xotin lang ochiq turgan eshikka qarab qo'ydi uning osoyishta bo'g'iq ovozidan ko'r korona bir e'tiqod sezilib turardi bu hazil emas bema'nilik ham evi bilanda bu g'ayriqonuniy zo'ravonlikdan boshqa narsa emas chinakam jinoyat zo'ravonlik qilmaslikning iloji yo'qmi xo'sh cho'nonchi kumbay yo'li bilan ishsizlardan yollasalaringiz bo'lmasmidi ular son sanoqsiz-ku. axir u yoqdagilar bu yerdagi ahvolni bilib qolishsa ish chatoq bo'ladida meni olib qolsalaringiz hech narsa bo'lmaydimi tuturuqsiz gap agar shu fikrda bo'lsalaring qattiq yanglishasizlar afsus va nadomatlar bo'lsinki men bir darbadar sayoq emasman soliq ham to'layman doimiy istiqomat joyim ham tayin ha hademay meni qidirib ariza berishadida ana unda ko'radiganlaringni ko'rasizlar nahotki shunday bir oddiy narsani ham tushunmasalaringiz qiziq o'zlaringizni nima bilan oqlamoqchisizlar shu ishni boshlagan odamni chaqirib ber men unga yaxshilab tushuntirib beray qanaqa bir ahmoqona ish qilib qo'yganligini xotin yerga qarab ohista xo'rsinib qo'ydi yelkalari egilib tushdi ammo qimir etmadi xuddi abrmahol bir ish buyurilgan ojiz kuchuk bolaning didini berdi qo'ydi bu esa erkakning g'asabini battar oshirdi nega imillaysan yuraging dov bermayaptimi gap yolg'iz mening ustimdagina emas o'zing ham menga o'xshagan bir banda ekansanda yo'q deginchi ular bu yerdagi ahvol tirikchilikni bilib qolishsa yomon bo'ladi deb hozirgina o'z og'zing bilan aytding axir shuning o'zi ham bunday yashash mumkin emas deb tan olib turganligingni bildirmaydimi yuzingni ha deb unaqa tahammul sifat qiyofaga solaverma axir sen bilan xuddi qul xotindek muomala qilishyaptiku seni bu yerga tiqib qo'yishga hech kimning haqqi yo'q edi qani bo'l birorta odamni chaqir bu yerdan chiqib ketamiz ha tushundim qo'rqyapsanmi a behuda gap nimadan qo'rqasan yoningda men bo'lsam mening gazetada ishlaydigan oshnalarim bor biz bularning hammasini bir ijtimoiy masala sifatida ko'tarib chiqamiz xo'sh nima deding nega indamaysan qo'rqishingning hojati yo'q deyapmanku senga biroz o'tgach xuddi unga tasalli berayotgandek xotin birdan shunday deb qoldi ovqat qila qolaymi o'ninchi xotinning kartoshka artayotganini ko'z qiri bilan zimdan kuzatib turgan erkak ich etini yegancha o'y surardi u tayyorlayotgan ovqatni yesinmi yemasinmi hozir g'oyatda xotirjam va sovuqqon bo'lish xonasi xotinning niyatlari aniq har qanday andishani yig'ishtirib qo'yishi kerak qo'ynini puch yong'oqqa to'ldirib o'tirmasdan dadil ish ko'rib bu yerdan chiqib olishning puxta chorasini topishi lozim g'ayriqonuniy ish qilyapsizlar deb ayb taqashni keyinroqqa qo'ya turadi ochlik irodasini bukib ruhini tushirib yubordi ikkinchidan bor bordiyu hozirgi vaziyatini qat'iyan inkor etsa unda ovqatni ham rad etishi kerak bo'ladi norozilik izhor qila turib ovqatni paqqos tushiraverish kulguli bo'ladi hatto it ham ovqat bermayotganlarida sullohlik qilmay jim turadi ammo lekin oshiqish kerak emas toki xotinning niyatlari nechog'lik jiddiy ekanligini bilmay turib mudofa pozitsiyasini egallashning hojati yo'q uning qo'lidan biror narsani tekinga olish biror saxovatga yo'l qo'yish haqida gap bo'lishi ham mumkin emas yegan ovqatiga muntazam ravishda pul to'lab boradi agar pul to'lasa u o'zini sira ham borchli hisoblamaydi hatto televideniyedagi boks sharhchisi ham hujum himoyaning eng yaxshi yo'li deb aytgan edi shunday qilib ovqatdan voz kechmaslikka ajoyib bahona topganidan mamnun bo'lib yengil tortdi birdan ko'zi yarq etib ochilib ketgandek bo'ldi shu vaqtgacha tutqich bermayotgan fikrining ipini ushlab oldi uning birdan bir dushmani qum emasmikan modomiki shunday bo'lsa oldiga xuddi behudaga allaqanday hal qilib bo'lmaydigan masalalar qo'yib o'tirishning hojati ham yo'q xo'sh chu'nonchi po'lat tanbani buzib chiqib ketaman yana shunga o'xshagan qator ishlarni qilaman deb o'tirishning hojati yo'q basharti arqon narvon olib qo'yilgan ekan yog'och narvon yasash mumkin qum devor g'oyatda tik bo'lsa uni qazib qiya qilish mumkin agar miya sal pal ishga solinsa hamma ishning ham chorasini topsa bo'ladi ehtimol bu juda ham sodda bir narsadir modomiki ayni muddao ekan qancha sodda bo'lsa shuncha yaxshi kolumbning tuxum turg'izish usuli misol qilib olinsa kolumb bir qancha odamlar bilan munozarada tuxumni paq etib yerga urib tik turg'izgan bu bilan eng sodda narsalarga ham aql ishlatish kerak degan iboraga ishora qilinadi ba'zi masalalar ko'pincha kulgini qistatadigan darajada sodda yo'l bilan hal qilinadi agar qiyinchiliklardan qo'rqmasa agar chinakamiga kurashsa hali hech umidsizlanmasa bo'ladi xotin kartoshkani artib bo'lib da unga poyasi bilan maydalab to'g'ralgan turpni aralashtirib o'choqdagi katta temir qozonga soldi u polietilen xaltachadan ehtiyotlik bilan gugurt oldi da o't qo'yib gugurtni yana joyiga solib rezinka bilan tang'ib qo'ydi so'ngra qumni yuvish uchun bo'lsa kerak suzg'ichga guruch solib ustidan suv quya boshladi qozondagi ovqat biqillab qaynay boshlagan ham ediki badbo'y turp hidi anqib ketdi suv ozroq qolganu boshingizni yuvib olsangizmikin yo'q yuzimni yuvgandan ko'ra ichganim durust voy kechirasiz ichimlik suv boshqa joyda u yuz yuviladigan joydan polietilenga o'rab qo'yilgan kattagina qozonni oldi uncha muzdek u ichsa bo'ladi yaxshilab qaynatganman ammo bakda aqalli ozgina suv qoldirilmasa idishlar yuvuqsiz qoladiku yo'q men idish tovoqni qum bilan ishqab artaman top toza bo'ladi xotin shunday deb deraza rafidan bir siqim qum olib qo'lida ushlab turgan taqsimchaga tashladi da bir necha marta aylantirib ishqaladi erkak taqsimchaning toza bo'lgan bo'lmaganligiga yaxshi ahamiyat bermadi-yu, toza bo'lgan bo'lsa kerak deb qo'ya qoldi har qalay qumning bu tariqa tatbiq etilishi uning qum haqidagi allaqachonlardan bu buyongi tasavvurlariga mos kelar edi